쌓아요. 지 말을 왜 안 싸요? 왜 안 싸요? 여자가 싸요. 알리는 남자예요? 아니면 여자예요? 남자. 남자예요. 그래서 치마 sotyapman. Nima bo'ladi? 안 싸. 안 싸요. 그래요. 안 싼. Koreyada 안 싼 degan joyi bo'ladi. Xo'p, kiymoq degan so'zlarimiz bir nechtasi bor. Boshga, ha, qo'lga, bo'yin, usti boshimizga, tuyog'ingizgami, oyog'ingizga nisbatan ham Azbek alohida. Siz bilgan boshingizga nisbatan kiymoq nima? Ipta. Noto'g'ri aytdingiz, молодец. Nima bo'ladi? Boshga nisbatan tavakkal aytsam noto'g'ri so'z aytyapsiz. Sida boshga nisbatan demak kiymoq sida. Oyog'ingizga nisbatan shinda. Yaxshi. Bir kishilab emas, 10 kishilab aytyapsizlar. Zo'r. Qo'lingizga nisbatan. Qo'lingizga nisbatan. Esla, esla. Bor vujudingni ishga sol. Patta umuman boshqa so'z. To'ppa-to'g'ri Abdulloh. Abdulloh bo'yinga nisbatan hada bo'ladi. Ana. Bittada qara, dast qilmasa ham aytib beryapti. Qo'lga nisbatan ayt endi. Kida emas, kida. Kida bu o'chirmoq, qizim. Yaxshi. Xo'p. Shunda Akbar, men misol uchun oyog'imga krossovka kiymoqchi bo'lsam, qaysi kiyim ishlataman ekan? Shindan ishlataman. Aya futbolkaga-chi? Ipta. Shunda futbolkam kiyyapman-chi? Tishyochiri. Ya'ni malades, iboli, hayoli, zo'r. Xo'p. Xo'p, galstuk. Nekta, ya. Nekta emas, nekta. Skapı. Ha. Sharfaka. Yana bitta karsa so'z bor edi, sharfda. M bilan boshlanadi. Bu bo'yin so'zi bilan o'xshash. Malades, moktori. Mana yaxshi. Bari avval o'qigan millatda. 양복 nima Azizbek? 우리는 학교에 양복을 입고 가요. 맞아요? 코스튬 kiyib boramiz, a? 아저씨는 스씨. 네. 아저씨는 무엇을 입고 가요? 하, 시옷, oq ko'ylak, va 시옷, oq ko'ylak, va 시옷하고 바지를 kiyib 입고 학교에 가요. 오케이. 샤자 씨는요? 어떻게 가요? 무슨 옷을 입고 가요? qanday kiyib borasiz? Tishyochi, молодец, futbolka, maktabga. Yo'q, Amerikaga demayapman-u. Oq ko'ylak, qora shinda. 와이셔츠. 그리고 바지를 가요. Oyog'iga undonxon kiyish kerak edi. Undonxon ana 슬리퍼 тапочка ketamiz. 아니잖아. 이거 shahar maktabi잖아. 아, 구두를 신어야 해요. 오케이. Perchatka nima deding? Perchatka. A, bo'pti. Boshqa tilda qo'lqop. Qo'lqop. Perchatka. Nima bo'ladi? Perchatka? Ha, ch bilan boshlanadi. Boshi chang oxirgi gap. Молодец. Nimaga? Chang'a nima degani? Haligi, qo'lqop. Kerak, kerak. Xo'p. Arzon. Молодец. Qimmatchi? Koreyskiy stil qilishadi, biladi, pissadan, pissadan. Pissada nima? Qimmat emas. 아사케에서 뭐가 안 비싸요? Nima qimmat emas? 예. 미니스커트, 미니 yubka. Ha, Jamshid. 휴지가 안 비싸요. Salfetka arzon, ha? Qimmat emas. Yanasi. 과일. 과일이 안 비싸요. 아니면 o'zi arzon nima? Sada? Sada arzon nima? An ishlatyapmiz o'zi? Pisara dedingiz. Okey. Ma'nolar chiqadi. Zo'r. Yaxshi. Alishi. 과일을 많이 먹어요. 사과를 많이 먹어요. 과일을. Mevani ko'p yeysiz, olmani ko'p yemaysiz. Молодец. Ne? Rizoshi. 우즈베키스탄 말 아사케에서는 좋아하는 마음에 드는 옷이 있어요? No. 옷, 옷. Kiyim. 마음에 들다 nima? Ko'ngilga yoqqan kiyimlar. Ko'ngil yoqqan kiyimlar. 그래. 아사카에 마음에 드는 옷이 있어요? 안, 안 없어요. 몸에 shunchaki 없어요 bo'ladi. 안 inkor. Ne? 없어요.